Hamisha men tomonim hammadan zo'rsiz, dada. Barakalla. Biznesmen. Hamisha men tomonim, to'g'ri yomonim, o'zimni qahramonim, hammadan zo'rsiz, dada. Shiddat qo'shib shahrimga, omon bo'ling taxtimga, ey sulton bo'ling taxtimga, hammadan zo'rsiz, dada. Barakalla. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Biznesmen. Biznesmenlar nimadir olib, nimadir sotishadi, to'g'rimi? Siz nima sotmoqchisiz? Pirog sotaman. Pirog? O'zingiz pishirasizmi uni? Pirogingizni nomi nima bo'ladi? Pirogli olcha.